güzel ikimizin kəsbi. Bizning sodimiz yaman emas. Men kichigimdan boshlab onamning bu kasbni kelib qilayotganligini ko'rib cho'ng bo'lgan. Bu kasb bo'lsa, meni oilamning otimiras kasbi bo'lib, bu kasb bizning yurtimizda dangli. Men kichigimdan boshlab milliy xoslikka bo'lgan nafis parfumlarni tan yaxshi ko'raman. Men burun 2003-yildan boshlab günlük turmuş ticareti bilan shug'ullandim. Kunimning kunimi 30 kvadratni teplatdi. Sodam odatlikchaydi. Ayolim bilan ikkimizning oylik kirimi around 2014-yili do'konning ko'lamini kengaytirib, ishkasi qildim. Do'konimning sodasimi barg'ancha yaxshi bo'ldi. İlgari men mallarni Xutan shahridan kirgizatdim. Davlat tili saviyam yuqori ko'tarilgandan keyin men do'konimga mallarni Urumchidan, ichki o'lka, Shandongdan yedin kirgizgan bo'ldim. Bu bo'lsa, tag'in bak paydamni yuqori ko'tardi. Do'konimning xaridorimi ilgari vaqtda 30% oshdi. Yillik kirimimizmi 70 million atrofida bo'ldi. İlgari mening atrofimdagilar bo'lsa, farqli buyumlarni o'zining turmushini qanday uchun sotib oldi. Hozir bo'lsa, davrning taraqqiyoti, bundoqlar go'zal turmush uchun nafis farqli buyumlarni o'zining oilasidagi biza go'zal turmush yaratish uchun sotib oldi. Ayolim mening kasbimni to'liq qo'llaydi hamda menga yaqinda yordam berdi. Men bu turmushimdan intayin rozi. Hali qolmisi davolanish sug'urtasidan bahramand bo'ldi. Farzandlarimiz bo'lsa, haqsiz bo'lgan majburiy ma'rifatdan foydalandi. Masalan, biz yoki tijoratchida tijorat qilsak, boj olmaydi. Partiya hukumat bizga uzumsiz qarz bilan ta'minlab berdi. Men uzumsiz qarzni 80 ming yuan